Assalomu alaykum hammaga. Mana o'zi topshirdik obyektimizni, полностью hamma joyini. Xo'p. Hozir bo'k ishlari, hamma joyimiz уже tayyor bo'ldi. Hamma joy tayyor bo'ldi. Tepalarga mebellarni olib keldik. Hamma narsamiz Xudo xolasa o'zi topshirilishga tayyor. Bu yo'ldan tanishtirib o'tgan edik. Hammasini tanishtirib o'tgan edik. Xudo xolasa ish jarayonlari boshlanadi. Hamma yerda. Garajning hammasi chiroqlari yo'q, hamma narsasini qo'ydik. O'zi bolalar ishlarni boshlab yuborishdi. Hamma yerda. Bu yoqda o'rnacha ishlashyapti. Mebellarni hamma narsasini joylashtirib bo'ldik. Zalimiz tayyor bo'ldi. Mebellarni hamma narsani konferensiya zali uchun olib keldik, ustanovka qildik. Xudo xolasa mana shu stolda katta shartnomalar bo'ladi. Bular zakazchimiz, xo'jayinimiz. Endi podvaldagi joyimiz ham o'zi tayyor bo'ldi. Mebellarni tashishni qilib bo'ldik. Podvalda salgina ishimiz qoldi. Qulab qo'yamiz eshikni, ofisga hech kim chiqishi kerak emas. Sullari, ko'kmari, brendlari hammasi. Pastdagi joyimiz o'zi mebellar bo'ldi. Loft dizayni bo'lyapti bu yog'imiz, mana loft. Bu yog'imiz ham loft, qora bo'lyapti. Kuxnya. Buni ham har xudo xolasa syomka qilamiz. Keramika, endi salgina bardakroq, endi onlaynda bosib ishlayotishibdi. Mana loft dizayni bo'ladi. Bu yog'imiz stoleshnisamiz esa oq bo'ladi. Oq bo'ladi stoleshnisamiz, yoniga esa qora bo'ladi. Ish jarayoni bu yoqda